Assalomu alaykum. Damas haydab charchagan akajonlarim, bugun sizlarga China Motors'dan yangili Dongfeng'ni 9 va 11 kishilik mikroavtobuslari keldi. Hozir sizlarga buni qisqacha obzor qilib berishga harakat qilamiz. Xo'p, mashinamizning tashqi dizaynidan boshlaymiz. Mashinamizning razmeri uzunligi 5 metrga yaqin, 4.8. Eniga keladigan bo'lsa, eni 1.7, balandligi 1.9 metr tashkil qiladi. Mashinamiz asosan retroni yaxshi ko'radigan akalar uchun. Oldi hali ham o'zimizning mashinalarga o'xshab galagan. Menimcha bu mashina Damazni ancha aqlli deb o'ylayman. Damazni bir yig'lashga majbur qiladigan mashina deb o'ylayman. Mashinalarimizning narxiga keladigan bo'lsa, 9 kishilik narxi 15800, 11 kishilik narxi 16300 tashkil etadi. Undan tashqari 9 kishilikni bemalol B kategoriya bilan haydasangiz bo'ladi. Mashinamizning texnik parametrlariga keladigan bo'lsa, mashinamizda Euro 6 dvigatel, ABS tormoz tizimi bor. Mashinamizni 100 km uchun benzin rasxoti bor yo'g'i 8 litr tashkil etadi. Bundan tashqari mashinamizda mama sidenaning tagida 122 ta otni bekitib qo'yganmiz. Yozda ham, qishda ham bemalol bo'tdi, issiqini keturasizlar, xuddi Damazikiga o'xshab. Mashinamizning salon qismiga keladigan bo'lsa, Xitoylik akalarimiz ozgina xitrilik qilishgan, mana bunaqa knopkaga o'xshagan narsalar tashlab ketishgan, lekin bular bosilmaydi. Bu yerda faqat mana bu faralarni kontrol qiladigan knopka ishlaydi. Undan tashqari, xo'p, mashinamizning obshipka qismiga kelsak, obshipka qismi plastik, to'liq plastik bilan qoplangan, center zamok. Center zamok nima deyishingiz mumkin? Mashina 20 km tezlikdan oshganda avtomatikki barcha eshiklar qulflanadi. Undan tashqari, oyni ko'tarib turadiganlar ham elektroprivodli. Bu yerda kolonkalari ham bor. Kolonkalarini tekshirib ko'rdik, kolonkalari ancha yaxshi. Xo'p, salon qismiga kelsak, salon qismi rulli gidravlika juda yumshoq, Damazigidan ancha yumshoq. Bu yerda ham knopkalar uchun joy tashalib ketilgan. Menimcha keyingi pozitsiyalarda bu yerda media uchun knopka yoki cruise control qo'yilsa kerak. Mashinaga o'tirganimda eng kulgili narsa men uchun mana bu speedometer tezlikni ko'rsatadiganlar bo'ldi. Buni ko'rib men xayolimga birinchi kelgan narsa mopedniki yoki mototsiklnikini olib yaxshi qo'yib qo'yishgan bo'lsa kerak deb o'yladim. Mashinaning yana bitta katta plyuslardan bittasi, mana bitta katta bolalarnikida ham bo'lmagan magnitofon bor, bu yerda narsa qo'yish uchun joy. Yana bu yerda ham xitrilik qilishgan, mana bitta knopkaga o'xshagan narsa tashlab ketishgan, lekin bu yerda faqat mana bu avariya holatida yoqiladigan knopkasi ishlaydi. Undan sal pastroqda konditsioner bemalol ishlatib ketsangiz bo'ladi, qishda ham, yozda ham. Qishda suv, yozda muzdek bo'ladi. Pastda bu yerda pepelnitsa yonida perikuritil sigar chekadigan akalarimiz uchun. Bu pastda ikkita podstakanchik bor. Sideniyasiga kelsak, sideniya Alicantara koja deyolmayman. Xudo xolisa kelajakda shunaqa bo'lsin. Lekin hozir bu yerda faqat material ishlatilgan. Mashinamizdan yana bitta katta qulayliklardan bittasi sumaxro akalarimiz uchun. Bu ko'chada yo'lovchilarni olib ketayotganda u yoqqa bu yoqqa siltalanmaslik uchun mana bunaqa ishlaydigan narsalar ham qo'yilgan. Har bitta qatorda ko'rishingiz mumkin. Bundan tashqari kechqurun qo'rqadigan yo'lovchilarimiz uchun mana bunaqa elektrolar ham o'rnatilgan. Mashinani hozir sizlar bilan test drive qilamiz. Hop, mana yoqishimiz bilan konditsionerlar ishga tushib ketdi. Xo'p, qani bismillah. Mashina qo'zg'alishi yomon emas. O'sha sizlar so'ragan narsani beradi. Center zamoklarimiz ishga tushdi. Mashina avtomatik tarzda qulflandi. Mashinamizdan rulini ko'rsanglar bo'ladi. Mana bitta barmoq bilan boshqarsa ham bo'ladi rulini. Gidravlika rul bo'lgani uchun. Mashinamizni selektorga keladigan bo'lsa, selektor ham yumshoqini tushyapti bemalol. Bitta qo'l bilan bunaqa qilib tushirsanglar ham bo'ladi. Zadni gur ko'ramiz hozir sizlar bilan. Mashinamizning eshik qismiga kelsak, eshik qismi ham yomon emas, ancha yengil. Yopilishi ham zo'r. Anchagina bosh qotirishgan buni ustida juda ajoyib. Mashinamizning diski razmeri 14 dyum. Kichkinaligiga qaramasdan, lekin balonni ancha shiroki. Bu mashinani ancha yumshoq yurishiga yordam beradi. Mashinamizning bagaj qismiga kelsak, bagaj qismi ham yomon emas, ancha narsa taxlasa bo'ladi bu yoqqa. Mashinamiz turizmdan tashqari bu yerda sidenalarni olib tashab biznes qilsanglar bo'ladi anchagina. Narsa ortib, yuk tashisanglar ham bo'ladi.
Xo'p, mashinamizni qaysi mashinani abzor qilganimizni juda ham ko'plab savol beriladigan savol bu. Meta o'rnatsa bo'ladimi? Mashinani bitta katta yutuqlardan yana bittasi, bunga bemalol metan, gaz o'rnatsanglar bo'ladi. Bundan tashqari bizning servislarda agar mashinaga metan yoki gaz o'rnatsanglar, 1 yil kafolati buzilmaydi. Bu Dongfeng'ning 9-11 kishilik mashinasi. Agar kimga bundan komfortliroq mashina kerak bo'lsa, bizda undan tashqari Jack M3, Jack M4 modeliga Jack firmasiga tegishli bo'lgan mikroavtobuslarimiz bor. Agar sizlarga undan ham ko'proq odam sig'imli mashina kerak bo'lsa, Jack Sunray 21 kishilik mikroavtobusimiz ham bor. Bu benzinli varianti. Narxiga keladigan bo'lsa, narxi 30 ming. A Dongfeng'ning narxiga keladigan bo'lsa, buni narxi 15800. Hammalarni China Motor Focus'larda kutib qolamiz. Agar bundan to'liqroq yoki bundan ko'proq informatsiya kerak bo'lsa, mana shu pastda qoldirilgan 71lik 277-40 nomerlariga bemalol murojaat qilsanglar, call centerdagi operatorlarimiz, menejerlarimiz siz bilan bog'lanib aloqaga chiqib, hamma sizlarga kerakli bo'lgan informatsiyalarni berishadi.